Assalomu alaykum. Bugungi shodiyona u Qur'on musobaqasi tadbirida qatnashayotganimdan nihoyatda xursandman. Allohim shu kunlar yetganiga beadad shukronalar bo'lsin. Biz Islomota o'tgan paytlardagi istiroblarimiz, u odamdan keyingi kim bizga endi karvon boshi bo'ladi? Otamizdan keyin bizni kim yo'lga boshlaydi deb ko'p qayg'urgan edik. Alhamdulillah. Alloh bizga shunday bir qalbi toza, pok, oliy himmat biz so'ragandan da ziyoda prezidentni ato qilganiga ko'proq shukronalar qilgim keladi. Prezidentimiz saylangan Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni prezident bo'lib saylanganda men Islom ota bilan xayolan so'zlashib, odamga xayolan nomalar yozgandim. Bu nomalarimni o'sha paytda yaxshi niyat bilan qog'ozga tushirgan ekanman. Bugungi kunda shunaqa tadbirlarda, shunaqa joylarda o'qib ketmasam, bu joiz bo'lmasa kerak. Hozir mavridi bo'ldi shu yozganlarimni deb o'qishga qaror qildim. Bismillahirrohmanirrohim. Chin dunyoga yozdim men noma. Islom ota bilan so'zlashdim xayola. Nomi jarangdor xur O'zbekiston. Alloh yaratgan jannati makon. Mustaqil davlat etgan mirshkor bog'bon. Ishongan shogirdingiz saylandi sulton. Siz aytganday yashar o'zbek begumon. Sulton saylangan Shavkat Miromon. Qasamiyot qildilar ushlabon Qur'on. Va'dasi chin bo'lsin ilohim suraylik davron. O'zbekning tilagi musaffo osmon, yaratgan aylasin zaminni bo'ston. Bunda kamlik ko'rmay hazrati inson shukrda to'plasin mustahkam iymon. Xonadonda ota bo'lsa hukmron, oila tinch bo'lar, bo'lmas besaramjon. Ota bo'sh bo'lsa bilgin musulmon, poyasi bo'sh bug'doy tugalmagaydon. Siz mahkam edingiz Islom otajon, har ishga xolis topardiz imkon. Niyatingiz pok edi Tangriga ayon, shu bois har ishda yuksaldi xirmon. Bugun Islom ota boshqargan karvon Mirziyo ortidan odimlar ravon. Karvonning manzili bo'lsin farovon, yurti tinch, osmoni bo'lsin charog'on. Bu yurtga kelgan musofir mehmon, desingki bu o'lka muncha nurafshon. Javobin xalq aytsin shod xandon, bu yurtga ziyoning o'zi posibon. Yana bersin o'zbekka shavkat ilashon, ziyoda yashaylik bo'laylik kayvon. O'zbekiston degan dahli jahon ta'rifin so'zlasin misoli daston. O'zbek karvonining yo'llari tekis va ravon, manzilga yetadi qiynamas davon. Islom ahliga bu kunlar bo'lgandi armon, shukur biz yetdik armonlar qolmas begumon. Ajdodlar ruhlari bunda qilmagay isyon, chunki zikrdan to'ladir o'zbekda hamyon. Bu xatim yetkazsin parishta rahmon, ruhingiz bihishta bo'lsin shodimon.
Tirikman, Allohga hamd aytay har on. Zikrda til bo'lsin, huzurda jismu jon. Xotirjamlikda bo'lsin, rizqimiz halol non. Yer ustida jannatim jon O'zbekiston. Allohim, bu O'zbekiston yurtiga o'zing payz barakotingni sochgin. Mana ziyon o'zini yo'lboshchi qilib berding. Umrlari uzun bo'lsin. Qilgan ishlari bardavom bo'lsin. O'zbekistonda qorlar, qoriyalar yana ko'paysin. Va qur robbi zidni hilmi ilma. Iloha amin. Alloh niyatlarimizni o'zing ijobat qilgin. Mana ijobat ustida turibmiz. Bunga shukronalar bo'lsin. Allohu akbar.